Hozir bu yoshga o'tirib, yana kitob o'qiyapsiz. Formativ baholash kuchini yo'qotar ekan degan xulosa bo'lmaslik kerak o'qituvchilar. Qaysidir maktabda biz uni tajriba qilib o'tkazib ko'ramiz deb aytasiz. Buning uchun o'qituvchilarni oldin tayyorlashimiz kerak, birinchi kalda. Ota-onalar hozir tayyor emas. Biz o'sha sinfda 35 ta bola bilan 32 ta bola bilan biz ishlaymiz. U sinfda hamma bola bir xil emas-ku, o'zlashtirish darajasi. Uyda ota-ona buni qaytarmagan ekan, bola yana bilib keladi. Baholash o'zgardi deyilganda, 1-2 sinf ona tili o'qish savodxonligida uyga vazifa yo'q bo'lganligi uchun yo'q narsaga qanday baho qo'yiladi degan mazmundan kelib chiqib, mantiqdan kelib chiqib, shu narsa bekor bo'ldi. Hozir bundan keyin bo'ladigan o'zgarishlar ham bo'lishi mumkin bo'lgan o'zgarishlar formativ kundalik baholarning summativ bo'ladigan, ya'ni xulosaviy baho sifatida o'quvchining ma'lum davrda olgan bilimiga xulosa sifatida beriladigan bahoga aralashmasligi, qo'shilmasligi, lekin formativ bahoning o'z kuchini yo'qotmasligi. Undan keyin haqida gaplashdik, davriy, summativ baholarga o'tish. Ma'lum bir davrlarni belgilab, o'sha davrlar uchun o'qituvchiga yo'riqnomalar ishlab chiqish va baholashni umumiy, obyektiv xulosaga aylantirish. Butun dunyoda bahoga nima deb qaraladi? Ta'lim jarayonida, ta'lim dars o'tayotgan vaqtingizda va dars o'tib bo'lganingizdan keyin o'quvchilar faoliyati to'g'risidagi ma'lumotlarni to'plash jarayoni. Oldin esimizda bo'lsa, bizga aniq belgilar berilmasdi. 1 sinf bitirgan bola konkret qanaqa ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak, 2 sinf bitirganda qanaqa ko'nikmalarga ega bo'lishi kerak, chorakka oxirida qaysi chorakda qanaqa ko'nikmalari bo'lish kerak degan narsa belgilab berilmas edi. 1-4 sinf degan umumiy bizni nimamiz bor, tasvirimiz bor edi. Shuni maydalashishga qaror qildik milliy o'quv dasturida. Ya'ni 1 sinf, 2 sinf, 3 sinf, 4 sinf alohida hammasi. Va undan keyingi bosqich bo'lyapti endi. 1 chorak, 2 chorak, 3 chorak, 4 chorak nima? Chorakdagi narsa. Endi buning maqsadi oxir oqibat mana bu bahoni obyektivlashtirish. Obyektivlashtirish degani hozir bilamiz, hammamiz bahoni sinfdan kelib chiqib qo'yamiz. Juda kattalaysak, maktabdan kelib chiqib, nisbatan qo'yamiz. Maktabdan tashqarida bu bahomiz o'z obyektivligini, o'z kuchini yo'qotadi. Yangi taklif qilayotgan tizimimizning asosiy maqsadi mana shu narsani bir xillashtirishga urinish. Ya'ni bizda belgilab berilgan o'quv maqsadlarimiz bor edi. Ya'ni aytaylik, o'quv maqsadlari deganda qanaqa? 2 sinf, masalan 3 sinf deylik. 3 sinf o'quvchisi ertak o'qiganda uning ijobiy, salbiy qahramonlarini ajrata olish kerak. Ijobiy xususiyatlar, salbiy xususiyatlarni bilish kerak insondek. Mana shu talab bor. Bu aytaylik 2 chorakka qo'yilgan talab. Taxminan aytayapman. Mana shu narsani o'quvchida shu ko'nikma shakllandimi, yo'qmi bilib olishimiz jarayoni baho deb atalyapti endi. Instrument degan baholashda tushunchamiz bor. Baholash qurollarimiz. Biz asosan testdan foydalanamiz baholashda, diktantdan foydalanamiz baholashda va inshodan foydalanamiz baholashda. Ona tilida asosiy shu 3 tizimimiz bor. Biz endi buni turini kengaytiryapmiz. Ya'ni siz dars o'tayotganimizda o'quvchi bilan og'zaki savol-javob qilganimiz ham bahoning instrumenti sifatida foydalanishga ruxsat berilyapti. O'qituvchi bemalol bundan foydalanish mumkin. Qachon foydalanadi? Formativ baholash jarayoni. Shakllantiruvchi baholash o'zbekchasi. O'z-o'zidan bu dars jarayonida qo'llanadigan baholash usuli. Formativ baholash degani siz dars jarayonida dars o'tyapsiz, ma'lum bir ko'nikmani beryapsiz bolaga, aytaylik, kalendardan sana topish, hozir 2 sinflar shu mavzuga keldi menimcha, kalendardan o'zini tug'ilgan kunini topish yoki qaysidir bayramni topish, qaysidir sanani kalendardan topish. Shu haqda gaplashdinglar, bugun siz o'quvchiga oddiy savol berish, qo'liga qog'oz berish yoki doskaga chiqarib so'rash, guruh qilib qo'yib so'rash, masalan
siz 14 yanvar topishni tushuntirib bergan bo'lsangiz, endi sizga o'quvchi 21 martda top berish kerak bo'lsa, top bera olsa, mana shu jarayon formativ baholash jarayoni hisoblanadi. Ya'ni bu o'z-o'zidan norasmiy bo'ladi. Formativ baholash kuchini yo'qotar ekan degan xulosa bo'lmaslik kerak o'qituvchilar. O'z kuchida qoladi, u dars uchun qoladi. Bugungi soat uchun qoladi. Va o'qituvchiga keyingi soatni rejalashtirish uchun xulosa berish vazifasini o'taydi. Mana summativ deb aytayotganimiz bob yoki chorak oxirida yoki qaysi tur belgilab berilgan davrlar da bo'ladigan aytaylik biz imtihon desak yaxshiroq tushunamiz. Imtihon tizimi u alohida baho turi sifatida qaraladi.